Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana karlik baranchalarimiz sotildi. Alloh barakotli qilsin. Qo'qonga ketyapti. Qo'qonlik ukamizga 10 ta. Jinsiga qaralgani yo'q. Alloh barakotli qilsin ilohim. Mana teglari toza. Tumshuqlari, teglari toza. Ikkita. Uchta. Mana buni ham teglari toza. 4ta. 5ta. 6ta. Mana 7ta. 8ta. 9ta. 10ta. Allohim barakotli qilsin ilohim. Moshinaga chiqqanda moslashib oladi, joylashib oladi. Olganga ham, sotganga ham Alloh barakasini bersin ilohim. Chiroyli qilib setkalarni ham qildik. Barakasini bersin. Quyonchilik avjida inshaalloh. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, bittadan like bosib qo'yamiz. Hammaga rahmat. Alloh rozi bo'lsin barchalardan ilohim. Xudo xohlasa yana bor hozir hikol quyonlarimiz chiqadi yaqin kunlarda. Sotuvga toza Italiya quyonlari. Alloh baraka bersin ilohim.